Zoomer kelininglarni bu haftasi ham eson omon o'tdi. Ha, siz to'g'ri eshitdingiz. Eson omon o'tdi. Oldin aytib qo'yaman, bu videoda sizlar ko'rishga o'rganib qolgan odatiy yumoringlar sal kamroq bo'ladi. Mani eskitdan kuzatganlar biladi. Men o'zimni blogimda nafaqat quvonchli kunlarim, balki неудачный kunlarimni ham ko'rsatishga o'rganib qolganman. Oxirgi payt storiesida ham kamroq bo'lib qoldim, chunki mani sog'lig'im bilan muammolar boshlandi. O'sha erga tegandan keyin 90% qizlarda uchraydigan гормональный сбой menga ham yetib keldi. Manda allergiya boshlandi, 2 kilo yig'ib olishga ulgurdim. To'g'risini aytaman, mani boshim juda ham katta vahimaga solib qo'ydi, chunki manda allergiya oxirgi marta 3-sinfimda bo'lgan. Nima qilayotganimni ham orada aytib ketay, man hozir ночной уход qilyapman. Buning uchun man boshida yuzimni пенка bilan yuvib olib, undan keyin toner bilan увлажнять qilib oldim. Endi bo'lsa максимальный увлажнение uchun мистер olamiz. Samandar aka bilan bormagan dermatologimiz, topshirmagan analizimizda qolmadi. Bu hafta, как говорят узбеки, полный doktorma doktor yurdim desam ham bo'ladi. Yaxshi yengillikka o'tishimdan oldin man hozir retinolga keldim. Sizlar buni har kuni surish mumkin emas. 2 kunda bir yoki 3 kunda bir sursangiz ham sizni кожа ngizga yetadi. Bu kasallik nafaqat menga yomonlik, balki yaxshilik olib kelishga ham ulgurdi. Chunki men oxir oqibat o'zimni qo'lga olib zalga chiqishni boshladim, питания mni to'g'irladim. Tushunishinglar uchun mani dietamga даже oyijon qattiq yordam berdilar. Menga har xil бездрожжевой nonlar готовить qilib berib, sizlar u nonni просто qarsillashini eshitishinglar kerak. Уход im oxirichasiga ham keldik. Modelidan увлажняющий ночной krem. Boshida Murvanchikim bilan adashib biz общий zalga chiqib qo'yamiz. Agar kirishimiz bilan Murvanchikimni yuzlarini ko'rganinglar edi. So'ng 15 minut kardio qilishga ulgurdim. U yog'iga u yoq bilan gapirib oldim. Jaydaricha rashklarni tutib qoldim. Mana chiqib ketdilar. Keyin bizda kompromissga kelgan holda ayol kishilarni zali alohida, erkak kishilarni zali alohida bo'lgan sport zaliga borishga qaror qildik. Да. Har xil antibiotiklar yozishgani hisobiga mani просто tanam qurib ketdi. Естественно, mani eski ishlatadigan корейский уходовый kosmetikalarim sal слабый lik qildi. Ko'pchilik подружка larim bilan советоваться qilgan holda man modelli уходовый kosmetikasini to'xtadim. Chunki ularni brendida har bitta qizni кожа siga tushib ketadigan produktlar topilar ekan. Sal bo'lsa ham romantika bo'lmadimi desanglar, единственное, что мы могли себе позволить, qo'limizdagi terrasada momaqaldiroq любоваться qilib uxlaganimizni. Agar hozir molni masjidimda o'qiganimda sessiya chiqsa, biza bu yil Samandar aka bilan тоже счастливый bo'lamiz. Вы готовы к этому? Раз. Два. Три. Ertalab tushishlik uchun har bitta kelinga kerak bo'ladigan narsa mana shu mist ekan, chunki mani ertalab yuzim буквально как овощ bo'lib uyg'onadi. Ishib ketgan paytda yerni muzdek xonada turadigan mistni olib yuzimga pishirkis qilganimdan keyin yuzim sekin эластичный bo'lib tortilishni boshladi. Ishlatib ko'rganingizdan keyin foyda bersa, bitta duo qilishni esingizdan chiqarmang. Bu videodan maqsad sizni rahmingizni keltirish emas, balki sal og'irlashib qolgan yaqiningizdan xabar olishingiz uchun bitta знак. Chunki odamni bunaqa paytda sizni yaxshimisan degan oddiy gapingiz ham juda katta вес ga ega. Endi bo'lsa hammaga xayrli kech. Keyingi vlogimda yana ham веселый roq bo'lib chiqishga va'da beraman. Пока-пока!